Nechtalar Kirmadi hali devor menda. Aka. Nima, senlar kirib, menda kirmadi. Men daraxt chopib kelaman. Fire yoqqan. Men fire bilan kuchaytiryapman. tug'ilaman. Nima qilib? Sen flashlight bilan tug'ilsang, men ray gun bilan tug'ilaman. Bittada ikkita daraxt uryapman. Tezroq ochiling. Nima? Qachon ochiladi? O'zi nima? Olloh ochinglar. Hali yoqqani yo'q ular. O botlarda yaqqani yo'q. Ha, sen botsan, keyin Otabek aka bot bo'ldi. Sen zo'rsan, sen turib bu dunyodagi eng kuchli odamsan. Ha? Rostdan. To'g'ri. To'g'ri. Yiqqan Maqtash kerak emas. Yiqqan yog'ochlarimni ishlatib yuborgan zo'r bo'lasan o'zing bor. Endi yig'ib kelib men yasamoqchi. Qarang. Bitta temir topsam, Ishlataveraman. Kuchaytirdi bu. Divan yasaymizda. Akam u tashlayapti manaqa. A, tash olib qo'yma, olib qo'yaver. Men olib qo'yay. Olib Bo'ldi, qo'y, yo'qolib asepti. qoldi. Ha, bu farqi yo'q. Yana tashlash kerak. Uy, qora joylar ham ochilibdi. Ozgina. Uy, olmos sandiq. Uchta temir. Olmos sandiq. Uy. Ha, olmos sandiq topib qoldim. O, kuysizlarni o'ldiradi. Qaysi bo'lsan sen? Meni Voy, o'zi bo'ri bor ekan, bu yangi. soling. Farqi yo'q. Uring. Urolmaydi buni. Bunga umuman farqi yo'q. Men urib yubora olaman. Sen Ahmad bilan Aka o'lib bo'ldi. Bo'pti. Temirimni olib qo'ying. Temirlarni oling. Voy, ana Ularni Wildfire. tashlab temirni oling. Bir dona temir. Aka, Wildfire'ni ishlatib cho'ri. Bir dona emas, uchta temirmi? Ha, uchta temir ham zo'r. Aka meni yonimga keling, uchta temir bor. Ha, seni qanday ko'taramiz? Bandajim yo'q. Uchta temir bor. Bitta bandajim bormi? Bandaj bilan tuqqanlarni odamni olish kerak aka. Nechta? 40 tamidi? Menga qarama, ben muammo. E. Oling, ko'tarib yurasiz. Voy, o'g'ri. O'g'ri? O'g'ri, bo'ri. O'g'ri. O'g'ri. Ha, o'g'ri bu. Orqamdan. Voy. O'g'ri. Buni qara. Ha, yo'q, mana shu keldi yoningga keldi. Bandaj bor shekilli. O meni 15 tali sumkasi sandiq yo'q. bor. Ol temirni. Olmaydi, jarang. Temirni nima qiladi? Divan yasaymiz. Tashlab qo'ydimi seni? Ne bandaji bor ekan. Ha, ko'tardi bo'ldi. Kelov. Topamiz. I an. Kim ko'tardi peshana? Bahomi Bitta aka. Opaxon. Aka ko'tardi bu. Ana. yo'q. Bugun ona olib keladi, aynaqa Nima? buni so'radigan. Opaxon Ha, buni kerak menga. Kelib ketib bo'ldi-yu, endi Aka. keladi. Yordam. Bermayman. Qo'layapti. Olti sandiq. Kimdir olti sandiq topdi. I, nayza. Bittasi nayza tashlab qo'yibdi bu yerga. Endi bolani qutqarishga borish kerak. Yarkiroq qilib qo'ying. Achami, nima? Nima? A, u temir qo'y. U o'rmonda fragment. Meni Bu kerakli narsa. bor. Nima qilay? Bo'pti, menda ragunim bor. Baliq tutyapsizmi? Nayza zo'rda. Qayerdan bilsam bo'ladi uka? Bir balo nima deydi? O'zi aytadi. Baliq tutdi deydi. Yo'q. O'zi qarmoqda qiladi-yu, ana shunaqa. Yo'q, hali nima keladi-yu, yashil dezing deb. Hali yashilni ko'tarsangiz baliq chiqadi. Voy, kimni otyapti? Uy, nimadir otishdi. Shotgun. Endi bandaj chiqishini qarang-chi. Nima qildi? Voy, ana shuncha go'sht bo'lib tersa ham. Kalit yo'q. Men ochib qo'ydim-da. Mana ochib qo'ydim. To'xta aka, men olay xabar, men bajaray missiyani. Ha? Men bajarib olay missiyani, men olay. Oling, mana kerak. Men sani ocha olay. Och olay, bo'pti. Siz itaryapsiz meni. Teskarisi bo'ldi hozir. Qanday? Turgan joyimdan men itarib ketyapsan. Siz itardingiz desamchi? Xato bo'ladi. Qani, bolani ham olib ketsa. Ha, to'g'ri, bolani ham olib ketdim uyga. Uka, levelni ko'tarsa nima bo'ladi? Baliq tutadigan. Oling, ey. Bo'rini terisi tashlab qo'ying. Qayerdasan? Yo'q, ana shu yerda. O, narada yo'lda. Me. Qara, ovqat tashladim. Vo't. O, ana. Acha bolani ham ovqati bormi uyda? tashladim. Yo'q, ovqat yo'q. Bazada umuman ovqat yo'q. Yo'q ekan ovqat. Ovqat yo'q ekan. Uka, bor ekanda. Umuman bazada ovqat yo'q. Kerak ovqat. Ha, yo'q, bazada ovqat yo'q. Nima qilasan? Yo'q. Bandajim qani? Bazada ovqat qolmadi. Bazada hamma ovqatni men yeb qo'yganman. Acha men bandaj olib kelmadimmi? Ha. O, leather body olaman. Shpiorim bor, anaqam bor. Narsa bor. Ketdim men endi ikkinchi bolaga. Ikkinchi bolani ham topdim, почти. Xaritaga qarab topmasa bo'ladi. Ozgina anaqani kuchaytiraylik. Nima edi? Olovni kuchaytiringlar. Machada bo'larda, ko'k joylarda bo'ladi, lekin sizlar campfire'ni kuchaytirmay o'tiribsizlar. Ka ka pa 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 pa. Campfire deydi. Bo'ldimi? Yo, bo'lmadimi? Tushuntirish yerini. Birinchi bolani qutqardim. Ikkinchi bolani ham qutqaraman. Uchinchi bolani keyin qutqaraman. Pastda bir bola bor. Nima? Gut axir tashlab ketibdi jinni. Uka. Kechqurun medkit. Medkit chiqdi. Katta bandaj. Bandajni olib o'tasiz. Acha olovda yoqdilarmi? Olti sanda ochdingmi? Yo'q, men hali olti sanda ochganim yo'q. Men bolani istab yuribman. Va gameplay pause dediyu. Tezroq, tezroq ketdik. Qatyapti, chiqib qolyapti. Nima qildinglar hozir? Kafay kuchaytirib qo'ydim, bilmagan holimda. Men kuchaytirmoqchi edim, aytdilar. Men endi chopib qo'ydim. Odam bilib aytaylik. Men o'zim bilmagan holimda qildim, molini. Divan bu. Yo'q, divan bu. Divanmi, mahtur mana nima uka? Nima nima? Fortress fragment dedimu. Nima qiladi u? Zo'r narsa u. Birlashtirsangiz, anaqaga solsangiz, undan dahoya temir, keyin dahoya quest game olsangiz bo'ladi. Uka, qani Zo'rda. sen? Ha. Qaytdi. Olti sandiq. Olti sonda bor ekan. Iron body chiqdi. Nima? Iron body. Acha. O! Katta anaqasi. Iron body nima? Iron body nima? Iron body. Nima u? Qizil bol tezda katta daraxt choping. Qizil boltasi yo'qda. Bor ekan u, plus choping. Endi tushdi. Ertalab bo'lsa. Katta qizil boltangiz bor ekan, bo'lmasa menga bering. Bor, yo'q. Bo'lmasa menga bering. Umrim bo'lsa birinchi otasanmi? Hozir balina Yana. Cho'r. Bor yo'q hali uka, endi. Yo'q, video olyapman. Video olyapman. Bo'ldi, bolalar ko'chada o'ynashdi, endi hamma kirib ol. Kirib olmang, bo'ldi. Bola zarakasi yo'qmish. Uka, menga qizil bolta chiqdi deb. Nima qilay? Nimadasizlar hozir? Hozir yerdamiz, video ham Necha olyapmiz. yashagansizlar? 5 kun. Acha men 5 kun? sizlar To'yga chiqinglar, keyin olaveramiz hammamiz uni. men chiqdim. Mondan so'ra. Chiqinglar, chiq. Acha men 5. Otaga chiqib turinglar. Menga aytma. Chiqing, keyin chiqaman. To'g'ri yasholmaydi va. İşte keyin chiqib ketadilar. Chiqing otaga. Mayda yana ikkita sherigi bor. Ha, mayli, men sizlarga o'zim olib beraman. Aniqmi? Bo'linglar, ha. Da, keyin yo'yim, men qara, mana shunaqa bolta topsang menga berasan. Давай. Bo'p, chiqaman. Berolmaydi. Beraman. Kiming topsang ham menga berasan. Давай. Chopaveraman. Bo'l. 25 talik E, chiqib yubordingizmi aka? Topishsang. U topsa osonmi? Chiqib yubordingizmi? Nima Sen qilay? ham chiq. Videoni bir yo'l tugatib qo'ysin. Aka. Ovoz past kelyapti ya. Ya, bo'lsanmi? Ay aka. 18 ta, aka, ikkita o'ynasan. Qudratbek o'ldir meni onlayniga. Bular biznikilar chiqinglar, bo'linglar, ey, siz boshqa. Qudratbek o'ldir. Va Qudratbek o'ldir. Ha, bitta o'zim qopman. Yo'q, Qudratbek, ey, qaror bu, hammamiz uyga.